Assalomu alaykum. Aqva qora kanaliga xush kelibsiz. Bugun Qashqadaryodagi prokuror janoblarining yana bir xalta ishlari fosh bo'lish munosabati bilan like bosib bu mansabparast prokurorga tillagi shirin so'zlaringizni yozib qoldiring. Bu akamiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida yashovchi akamiz savob uchun bir oilani uylarida turib turish uchun ruxsat beradilar. Lekin u noinsof mutahamlar pasport stoldagi pul uchun onasini ham sotib yuboradiganlar hech kimdan rozilik olmasdan akamiz uyiga propiskaga qo'yib qo'yadilar. Birovni uyiga pul bilan propiska qilib olganlarga dunyodagi barcha haqoratli so'kinishlarni yo'llab qo'ygan holda keyingi tabiat xatolari bo'lgan, kerak bo'lsa eshakka ham pasport qilib beradigan maymunxona xodimlariga o'g'limni sumagini ham ishonmayman. Akamizni 68 yoshlarida ko'chada qolishiga indamay qarab turgan prokuror janubchi, o'zingni bos, malakasuzchi, ish olib borishga qaraganda yaxshigina pul olganga o'xshaydi. Oldingi video uyumuzdagi pampersga degan xotin-qizlar ham bu prokurorning oldida tilladek ko'rinadi. Shu yoshlarida qari insonni yana anchagina malakali vatan uchun xizmat qilib medallar olgan insonni o'zimizni xoroschalar yerga urgani odamni jahlini chiqaradi. Zamon zo'rniki bo'lib qoldi. Bilib qo'ying, pasportni stoldagilar va prokuror janoblari zo'rdan zo'r chiqqanida shimishga barmoq topolmay qolasizlar. Haligi yuzsizlarga ku akalarimiz, opalarimiz shunaqa kommentlar yuqoldirishadi, afsuslanish ham foyda bermay qoladi. Bunday qattiq gaplarni eshitganingizda shu akamiz uchun nohaqlik qilganingizda ularning ham qalblariga qanchalik qattiq tekkanini o'ylab ko'rdingizmi? Sizday haromxo'r va vijdonsizlarga bu gaplar ta'sir qilmaydi. Bilaman, ta'sir qiladigan yuraklaringiz yo'q. Shu akamizni ko'chada qolmasliklari uchun qo'lingizdan kelgan yordamni qilishlaringizni so'rab qolamiz. Va tegishli idoralardan ham bu ish bo'yicha bu tovuq katagidan chiqmaydigan xoroshchalarga chora ko'rishlaringizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich. Men 1952-yilda tug'ilganman. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida. Qarstoy cho'lini o'zlashtirishda ishlab kelganman. Bir necha marta davlat mukofotlariga sazovor bo'lganman. Xolosimda 1250'den ziyod kişiler işler idi. 1989 yıl uyumuz gazdan portlab ketdi. Portlaş neticesinde bir farzandımızdan juda bo'ldik. Bundan xabar topgan prezidentimiz İslom Abdug'aniyevich Karimov o'sha vaqtda hokimiyatda ishlar edilar. Bu kishi bizga Qarshi tumani Navruz qo'rg'oni Mevazar mahallasi 19/5/32 xonani biz uchun yashashga berdilar. Shundan biz yana Qarshi cho'lini o'zlashtirish ishlari kela boshladik. Shundan 1910-yilda Xoliqulova Jamila kelib, vaqtinchalik sizning uyingizda yashab turaylik deb bizdan ruxsat so'radi. Shunda biz unga ruxsat berdik. Shunda ular 2010-yilda Rossiya davlatiga ishlashga ketishdi. 16-yilda qaytib kelib, shu uyga anov qildi. O'shandagacha men uy to'lovlarini hammasini men to'lab turdim. Qaytib kelgandan keyin men aytdim, endi mana sizlar ishlab keldilaring. Ana endi o'zlaringa uy joy qurib olasizlar dedim. Shunda ular 1-2 oy, 3 oy turishga ruxsat so'radi. Xo'pdi, biz unga rozilik berdik. Shunda ular menda ruxsatsiz Qarshi tumani pasport ustol xodimlari bilan kelishgan holatda menga taalluqli bo'lgan 19/5/32 xonaga qanday holatda propiskaga kirib olishganini men bilmayman, lekin propiskaga doimiy kirib turib qo'yishibdi. Men o'sha pasport ustol xodimlaridan juda qattiq noroziman. Keyin shunda uyning dokumentlari, hamma hujjatlar menda saqlansa-da, ulardan bir og'iz so'rab, masalan, uyni seni nomingdami, kimni nomida, buni egasi kim deb so'ramasdan o'zlaricha qo'yib qo'yishgan. Men bundan xabar topib, viloyat prokuraturasiga, viloyat sudlariga murojaat qildim. Lekin ular o'sha Xoliqulova Jamilani qo'llab bo'lmagan gaplarini e'tiborga olib, unga foydasiga hal qilib berishdi. Men tushunmay qoldim. Uyda hujjatlari menda tursa-da, uy menga qarashli bo'lsa-da, unga qanday qilib qaror chiqarib
Bak daimi ruhatga qo'yganidan men hayronman. Yoki shunday qonun bormi? Sizlardan iltimos ki, mana shu men Qashqadaryo viloyat prokuraturasidan noroziman. Qashqadaryo sud xodimlaridan noroziman. Nima uchun deganda menga taalluqli bo'lgan mening mulkim, ya'ni o'sha uyimni ular yashirin holatda mendan kelishmasdan, ular bilan kelishib, qanday qilib kelishgan holatda o'zlarini doimiy qurg'oqqa kirgandan men noroziman. Shundan sizdan iltimoski, bu qarshi prokuraturasini ishlamay o'tirganligini aniqlab, sudni har xil bo'lmagan gaplar bilan ishontirib sud chiqarganining to'g'risida talab qilamanki, shularni bir jazosini berishingizni so'rayman. Va meni yashab turgan uyim, hozir men ko'chadagi qolib ketganman. Hozir qizimning uyida yashab turibman. U Xoliqulova Jamila mening taalluqli bo'lgan uyga ruxsatsiz eshiklarni almashtirib, zamoklarni boshqa qilib olgan. Men o'sha uyga borib uchrassam, meni sudga berib, har xil haqoratlab, sudlarga berib, yana o'sha davom ettirayotibdi. Men bu undan norozi bo'lib, mana endi sizga murojaat qilmoqdaman. Bu qarshi sud prokuraturasidan, tuman prokuraturasidan, Qashqadaryo tumanlararo sudidan noroziman. Ularni qilgan, qo'llagan ishlaridan norozi ekanman. Ular mana masalan, ular hech nimadan xabar topmasdan, surishtirmasdan noqonuniy bir nechta kishilarni mening yashab turgan degan uyimga mendan ruxsatsiz qo'yib qo'yishgan. Shularni e'tiborga olgan holda sizdan ijobiy, ya'ni mening yashab turgan uyimni qaytib berishlarini va ularga jazo ko'rishingizni so'rayman.